Bo'lmasa, o'tgan yili Yangi yil dasturxon uchun qancha xarajat qilgansiz? O'tgan yilimi? Ha. O'tgan yili где-то shu 1,5 million, 2 millionlar shu atrofida. Shu yetgan. Man o'tgan yili xarajat qilgim kelmaganda singlimnikiga ketib yuborganman mehmonga. Xo'jayinimni ham, bolalarimni ham olib olganman. Urushib ketganmiz. Bilmayman, qanchalik dasturxonga xarajat qilingan. Demak, mehmonda o'tgan. Mehmonda o'tkazganman. Yaxshi. Hammaga shunaqa tavsiya qilaman. Shu zo'r narsa ekan. Here I come. Oh, here I come. Taxminan 2 million, 3 million. 2 million, 3 million yetgan. Ketsa shu 3 millionmi ketadi. Ha, yetadi o'sha. Ha, yetadi. Har Yangi yilda siz yil dasturxoni uchun qancha xarajat qilasiz? Hisoblab ko'rmaganman lekin. Yo'q, taxminan. Puli zo'b gapiring, bilmadim. Yo'q, jahl qilma. Sansiramasdan gapir, yig'ishtir kamerani. Yo'q, tushunmadim. Nimani Nima tushunmading? deyapsan? Nima? Tushunmadim.